assalomu alaykum aminov tilmurod kanalining obunachilari bugun sizlar bilan aminov tilmurod kanali bugungi videomizni boshlashdan oldin birinchi bo'lib videoga layk like, bosib kanalga obuna bo'lib qo'ysak e, undan ham zo'r bo'ladi e, o'rtoqlar obuna bo'lsangiz juda ham e, dasturchilik bo'yicha eng zo'r zo'r videolarni bizning kanalda kuzatib boramiz bugungi videomizni boshlashdan oldin har doim videoga like kanalga obuna bo'lasizlar bugungi videomiz sizlar bilan usonnomer olamiz do'stlar ikkita programmadan cheksiz uonomer olamiz do'stlar buning uchun bizga kerakli platformalar programmalar te telegramning yangi versiyasi bo'ladi abular ikkisi yangi versiyasi ularning bularning bilan tekno yangi versiyasi hisoblanadi biz birinchi bu programmalarni aptod programmasi formasida topib olsangiz bo'ladi birinchi bu programma bizning kanalimizda bo'ladi bu bizning kanalimizda bo'ladi mana bu yerda kirib olganingizdan so'ng bu yuklab olasizlar bu telegram kanalimiz video bo'ladi bu telegram kanalimizga tashlanadi va bu tashlaganni yuklab olganlaringizdan so'ng mana bu olganlarigizdan bo'limi bor va bu yerga biz tektno deb yozamiz yuklab olganlaringizdan so'ng tekstno deb yozasizlar va mana bizning yangi versiyasini chiqaryapti mana endi bugun hozir biz ikkita programmada olmoqchimiz shunga ikki net line deb yozamiz mana yangi versiyasi yuklab olasizlar birinchi bo'lib biz tekstnoga kirib olamiz birinchi bo'lib biz tekstnoga kirganimizdan so'ng mana birinchi kirganlarimda mana shunday bo'lim chiqadi sign up bir bosamiz va bu yerdan sign up email bor yoki google account bo'yicha ham kirsa men sign up emailni bosaman va bu yerda google accauntami chiqaradi men xohlagan yozuvmni yozaman masalan gemai tochka com bu yerga xohlagan yozuvimni yozaman mana xohlagan yozuvni yozsanglar bo'ldi do'stlar ochiladi o'zi Mana signalni bosganimizdan so'ng bu yerda don't tuni bosamiz va bu yerga biz 502 ni yozib ko'ramiz agar nomer chiqarsa olamiz bu yerdan biz birinchini tanlab ko'ramiz endi yoki 302 ni yozib ko'ramiz nomer chiqarsa olamiz do'stlar 505 yetti yuz uchi yozib ko'ramiz shunda yana nomer chiqarishi mumkin yo'p bizga do'stlar hozir biz chiqib ketamiz chunki bizga nomer berdi bu yerda bir xatolik bo'lib o'tdi mana kirsak hozir bizga nomer bergan bo'ladi mana ko'ryapsizlar nomer bergan bo'ldi endi telegramning o'zi kerak bo'ladi bitta akkaunt bo'lishi kerak aytgancha bitta akkaunt bo'lmasa bo'lmaydi va bu yerga biz mana bu qo'shib qo'yishni bosamiz va qani bosamiz to'g'ri bloklangan ekan do'stlar vоще ham hasar qo'lmaydigan holatlar keladibiz bu yerga kiramiz oson bu yerda akount bosamiz va olti yuz o'n sakkiz mana do'stlar mana shu ikkinchini olib ko'ramiz endi xudo xohlasa hali busi bloklanmagan chiqqan bo'ladi bu yerga kiramiz va yana kiramiz va bu yerga plus 1 birni bosib uzr do'stlar mana plus 1 de yozganimizdan so'ng bu yerda kontaktni rolash xani bosamiz mana ketdi do'stlar 2 daqiqa sanadi endi 2 daqiqa sanadi bizga keyin kod keladi kodni yozib olamiz va ochib olamiz keyin n dasturidan ham olib olamiz hozir do'stlar mana kod vaqtni o'tirish uchun videomizni to'xtatib turamiz do'stlar keyin 20 soniya qolda sizga xabar qilamiz mana do'stlar o'n to'qqiz o'n sakkiz soniya qoldi hozir sanab bo'lgandan so'ng bizga yoki telefon qiladi yoki kod bo'lib sms olib keladi ozir xabar do'stlar bu tekst zo'r tekzogramt hozir yangi versiyasini yuklab olasizlar bu'li gani men sizlarga tavsiya qilaman judayam yaxshi iltimos do'stlar kanalimga obuna oh, bo'lib shundoy videoga layk like, bosibh men kod uuchun mana bu chaqiruvni bosaman sizga qo'ng'iroq menga qo'n yoqyapti bilman menga qo'ng'iroq bo'lyapti men olmayman chunki hozirda menga qo'ng'iroq qilgani bilan baribir ovozli xabar bo'lib kelgani yaxshi mana hozir qo'ng'iroq qilmayman ovozli xabar bo'lib kelsa yaxshi biz uchun mana endi ovozli xabar bo'lib keladi hozir ko'ramiz hozir do'stlar mana hozir do'stlar bular ovozi hech qachon bular kod emas do'stlar bo'lgani bizga xabar bo'lib keladi mana do'stlar ovozi xabar bo'lib keldi endi buni ochab olamiz bu kod emas ruxsat beramiz for seven yetti two two five besh once again your code is one one Four. do'stlar buni oldin bizga um, to'rtta raqam aytadi keyin boshiga bitta raqam qo'yadi masalan to'rt qirq yetti yigirma beshni aytdi keyin boshiga bitta raqam qo'ydi biz o'n to'rt yigirma besh ekan kod o'n to'rt nechi edi yetti yuz yigirma besh mana ochildi do'stlar sizlar bilan yana nomer oldik bugungi videomiz mana hozir mana yangi akkaunt endi hozir tekst ikkina liyne dasturida ham olmoqchi bo'lib qolamiz hozir xudo xohlasa olamiz ikki liye dasturiga kirganimizdan so'ng mana endi kodni nomerni ochdik teno dasturidan endi bu yerdan birini bosamiz va bu yerga akkauntlarimizni yozamiz kuchukcha gmay tochka com yana gm yozasizlar mana shuna tekstnoga o'xshatib va пickani bosamiz va signalni bosamiz mana do'stlar hozir internetimiz sal bo'ldi mana ketdibiza bu yerga bir yetti yuz yetti deb yozib ko'ramiz hozir bu yerda ham zo'r zo'r raqamlar bo'ladi mana birinchini tanlaymiz nomer chiqardi bu yerga yana hisob qo'shamiz plus br yozamiz mana ketdi do'stlar ikki daqiqa sanadi e, mana e, videoni to'xtatib turamiz yigirma e, soniya qolganda yana javob beramiz mana do'stlar o'n soniya qoldi do'stlar mana o'n soniya qoldi hozir ozgina sanab olgankoinlar do'stlar iltimos kanalimga a'zo bo'lib qo'ying va bir dona layk tugmachasini bosib kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring bu videomni sizlar uchun tayyorlayapman mana yopishni bosaman hozir menga qo'ng'iroq qilish kerak kodni aytish uchun menga yopish tugmachasini bossin endi hozir qo'ng'iroq qiladi xudo xohlasa hozir do'stlar internetimiz sal chalaparang mana ketdi do'stlar mana yana qo'ng'iroq bo'lyapti biz qo'ng'iroqni olmaymiz bizga ovozli xabar bo'lib kelganini aytamiz qo'ng'iroqni olmanglar do'stlar agar sizga o'zingizda hozir menda hozir qo'ng'iroqni olsam sizga kod eshitilmay qolishi mumkin shunga men qo'ng'iroqni olmayman siz agar hozir bizga ovozli xabar bo'lib keladi qo'ng'iroqni olmay qo'yaveramiz o'zi ovozli xabar bo'lib yuborib yuborib yuboradi mana do'stlar ketdi. endi hozir ovozli xabar bo'lib kelishi kerak neline dasturiga kirib olamiz bu yerga agar sizlarga mana bu yerga biz bir xohlagan bir nomerimizni yozib mana shunaqa qilib aylantirib turish kerakda kod keladi shunda mana do'stlar kod keldi tezroq ochib olamiz ruxsat beramiz zero three one uch four to'rt eight. eight once again your code is nine mayn to'qqiz to'qson kod ekan to'qson hozir nomer chiqib ketdi to'qson uch yuz qirq sakkiz do'stlar paroli bor ekan lekin biz e, buni yorib kiriishimiz mumkin do'stlar oldik usta nomerni bu oldik hisobi agar hozir yana bitta aytsak olamiz buni hisobi yana bir marta shunaqa qilib aytasizlar do'stlar buni oldik yana bu qanday hech qanday bo'lmadi paroli bor ekan do'stlar qaytadan urinsanglar kod keladi yana qaytadan parolni agar buzmoqchi bo'lsangiz qaytadan kod keladi albatta ochasizlar do'stlar bugungi videomiz shulardan iborat edi sizlarga videoni olib ko'rsatdim e, videomiz sifatli chiqqaniuchan iltimos bir dona layk like, tugmachasini bosib kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar juda yam zo'r iltimos do'stlar kanalimga obuna bo'lib kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiringlar iltimos do'stlar kanalimga obuna bo'linglar bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi do'stlar ko'rishguncha xayr